Hello everybody. Sizlar bilan yana merit education. Demak, bugun juda ham bir qiziq mavzu to'g'risida gaplashamiz. Bilasizlar, COVID-19, demak, COVID-19 payti ixtiro qilingan, demayman. Endi o'ylab topishgan so'zlar bor. Именно mana shu COVID-19 payti o'ylab topilgan so'zlar. Bularni hozir sizlarga bitta-bitta tushuntirib o'taman. Videoni oxirigacha ham ko'ring, chunki hozir bu juda ham trendda bo'lgan so'zlar. Xo'p, birinchi so'zimiz, agar inson doktorlar aytibdi, mana maskasini taqing deyapti, ko'p odam bor joyga chiqmanglar deyapti. Lekin odamlar maskasini ham taqmayapti. Ko'chadan u barda ko'rayotgan joyda hamma bir-biriga yaqin kelib, COVID-ni bir-biriga yuqtirib yuribdi, to'g'rimi? Demak, o'sha odamga nisbatan nima deymiz? U odamga qaraymiz de, you are covidiot deymiz. Bu degani covid idiot so'zi birga qo'shilib, mana shunaqa so'z kelgan, covidiot. Demak, doktorlar aytayotgan gapni bir tinga olmaydigan insonlarni covidiot deydi. Ikkinchi so'zimiz, demak, mana kokteyl. COVID-19 payti, o'sha COVID-19 payti kokteyl o'ylab topishdi. Bu kokteyl o'sha karantin payti o'ylab top, karantin payti ichildi. Bu kokteylni nima deymiz? Bu kokteylning oti Quarantini. Quarantini degan so'z bor bundan buyon. Bu nima deganidir, mana o'zingizlarni qidirib, mana Google Yandex'larga urib alo siqilib, depressiya, stresslarga tushib o'tirmanglar. Bu prosta kokteyl. Ichib turinglar, karantin payti zo'r ketadi, mana ko'p. Xo'p, endi bu so'zimiz studentlarga bag'ishlanadi, именно studentlarga kerak bo'lgan so'z. Nimaga? Chunki hozir karantin payti juda ko'pchilik hozir hamma Zoomda o'tirib oldi. Mundan tepasiga kiyim kiyadi, shtoni pastda yo'q, o'zi Zoomda o'tirib-o'rishadi, dars ham shunaqa o'tishadi, yotib ovqatlanib Zoomda o'tiradigan odamlarni, shu Zoom ichida tiqilib qolgan odamlarga nisbatan biz aytamiz, Zumped deymiz. Например, I am Zumped. Demak, bu degani men Zoom programmasining ichida tiqilib qoldim. Demak, men Zoomda ko'p vaqtim o'tkazyapman degan ma'noda ishlatamiz. Are you Zumped, brother? Xo'p, endi oxirgi so'zimiz, ko'p mana onlayn shoppingga yoqtiradigan odamlar, karantin paytida o'tirib olib pulini qilib ishlatib tashlagan odamlar, onlayn shoppingda polni narsalar zakaz qilib tashlagan odamlarga nisbatan nima so'z ishlatamiz? Ularga nisbatan aytamiz, Spendemic. Spendemic inson, demak, ko'p pulini onlayn shoppingda ishlatgan odamlarga nisbatan aytamiz. Например, I am Spendemic. Xo'p, endi bu videomiz oxiri bo'lgan edi. Sizlar bilan yana xayrlashishimizga o'zbekchamizdan chiqib ketyapti sekin-sekin. Xayrlashishimizga to'g'ri keladi. Biz sizlardan so'rab qolgan bo'lardik, follow qilishni yana aytib o'taman. Obuna bosishni undan tashqari o'rtog'ingizlarni atmay chiqib o'tib ketinglar kommentariyada. Videoni ko'ringlar, o'rganinglar, so'zlarni yodlanglar. Bekorga biz shuncha harakat qilmayapmiz. Siz yodlang, inglizchada gapiring, bu bizga ham bitta foyda bo'ladi. Hammalarga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha.